Assalomu alaykum. Hafta davomida hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsilotlari bilan e'tiboringiz markazida haftanoma dasturi studiyada Yulduz Matyakubova. Kuni kecha xalq deputatlari To'rtko'l tuman kengashining navbatdagi 82-chi sessiyasi bo'lib o'tdi. Sessiyada xalq deputatlari tuman kengashi va tegishli korxona tashkilot rahbarlari qatnashdilar. Kun tartibida 13 ta masala ko'rib chiqildi. 2024-yilning 6 oyi davomida tumanda jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar, shuningdek sodir etilgan og'ir va o'ta og'ir turdagi jinoiy holatlar yuzasidan tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'ining hisoboti tinglandi. To'rtko'l tumani hokimining moliya, iqtisodiyot va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha birinchi o'rinbosari hamda majburiy ijro byurosi bo'limi tomonidan 6 oy davomida amalga oshirilgan ishlar, tibbiyot birlashmasi boshlig'ining reproduktiv salomatlikni ta'minlash, aholi salomatligini muhofaza qilish borasidagi faoliyati haqidagi ma'ruzalar tinglandi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2023-yildagi 119-chi sonli qarorining tumandagi ijrosi to'g'risida Davlat kadastrlar palatasi tuman filiali boshlig'i ichimlik suv ta'minoti va oqova suv tizimini yanada takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorning tumandagi ijrosi to'g'risida tuman suv tarmoqlari korxonasi boshlig'ining nutqi tinglandi. Shuningdek, O'zbekiston Savdo-sanoat palatasi tuman bo'limi boshlig'i hisoboti eshitilib, bir qancha masalalar muhokama qilindi. Ma'ruzachilar chiqishlaridan keyin deputatlar mavzu yuzasidan o'z fikr va mulohazalarini bildirdilar. Xalq deputatlari tuman kengashining navbatdagi 82-chi sessiyasi kun tartibidagi barcha masalalar ko'rib chiqildi va bildirilgan fikr-mulohazalarni inobatga olgan holda tegishli qaror loyihalari tasdiqlandi. Xorazm viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasida ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun matbuot anjumani tashkillashtirildi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Bu viloyatda uy tizim deyiladi, ya'ni xizmatlar. O'zimiz ham bir xizmat sohamiz, elektr ta'minoti xizmati, gaz ta'minoti xizmati, suv ta'minoti xizmati shunga o'xshagan bizda bugungi kunda faoliyatimizda 23 ta shu favqulodda davlat tizimidan keluvchi xizmatlar mavjud. Xuddi shu va shu kabi sohaga doir ma'lumotlar Xorazm viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasida ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun tashkillashtirilgan matbuot anjumani davomida berib borildi. Joriy yilning o'tgan birinchi yarim yilligi davomida amalga oshirilgan ishlar hamda yong'in xavfsizligini ta'minlash bo'yicha dolzarb 30 kun tadbiri mavzularga bag'ishlangan mazkur anjumanda Xorazm viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasining 2024-yilning birinchi yarim yilligidagi faoliyati, viloyat aholisi va hududlarini favqulodda vaziyatlar va yong'inlar muhofaza qilish, favqulodda vaziyatlar davlat tizimi funksional va hududiy quyi tizimlari boshqaruv organlari faoliyatini hamda kuch vositalarining shayligini oshirishga qaratilganligi ta'kidlandi. Bunga raqamlarga nazar tashlansa, boshqarma tomonidan davlat tasarrufidagi 1866 obyektlarda va tadbirkorlik subyektlariga tegishli bo'lgan 1233 obyektlarda yong'in texnik tekshiruvlar o'tkazilib, obyekt rahbarlariga jami 71134 ta banddan iborat yozma ko'rsatmalar taqdim etilgan. Tekshiruvlar davomida aniqlangan yong'in xavfsizligi qoidalari buzilish holatlari yuzasidan 1654 nafar aybdor shaxslarga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilib, 504,254,000 so'm miqdorda jarima qo'llanildi. Yong'in chiqish xavfi mavjud bo'lgan binolar va inshootlar hamda xonadonlarning ish faoliyati vaqtinchalik to'xtatib qo'yilgan bo'lsa, viloyat hududidagi mahallalarda tashkil etilgan 1613 marotaba uchrashuvlarda 54,344 nafar aholi qamrab olinib, ogohlikka chaqirilgan. Yong'in qutqaruv bo'linmalari shaxsiy tarkibining kasbiy va jangovar tayyorgarligini oshirish maqsadida 46 marotaba yong'in o'chirish taktik mashqlari, hamkorlikdagi xizmatlar bilan 38 marotaba taktik mashqlar, shuningdek 160 marotaba tungi, 358 marotaba kunduzgi yong'in o'chirish amaliy taktik, gaz va tutundan himoya xizmatlari guruhlari bilan tutunxonalarda 55 marotaba hamda ochiq havoda 672 marotaba mashg'ulotlar o'tkazilgan. Amalga oshirilgan ishlar xususida yuqoridagi kabi berilgan ma'lumotlardan tashqari albatta jurnalistlar ham o'zlarini qiziqtirgan savollari bilan murojaat qilish orqali tadbirda faol qatnashdilar. Yong'in hodisalarining oldini olishda mashinalarning o'rni juda ham katta va eng zamonaviy texnologiyalardan ta'minlangan muhimmat kasbida shu viloyatimizda shu o't o'chirish mashinalari haqida ham ma'lumot berib o'tsangiz, qancha vaqtda shu zamonaviy texnologiyalar bilan o't o'chirish vositalari bilan ta'minlanadi, qancha bor hozir? Yangi yarasim o'tdi 510 dragir apparatlarimiz bor. Ular ham shaxs tarkibida sonni qarab yetarli darajada ta'minlangan, ammo soz. Oldingi yami nafas olish apparatlaridan butunlay voz kechilgan hozir zamonaviy Germaniyada ishlab chiqarilgan
азыр куду суу астында ишеп вадал астында кетипдакадом түшкөн кудуктан чүйсү аппаранчыга киядом махсус газ баулай мына ташкары кмая газдын табары хамма нерсеси жетер дараже таминленген мына ташкары асасыйда явуш дегенси айтып өттүм махсус явуш техникасы бар яны бренд квартал биноларда мисал койдуган болсо явуш шактан эсин сагабыз билесиз бул шаарда азыр 16 этажлы долларга куруп турду Onun indi sanını kurup duran binaların sanına kadar şu an proporsiyonel ölçüde devletin esas dersurlarına yılda girdilerden vezetekimiz tamamen vezetler mahkemesine, vezetler mahkemesi şu Ali Meclis'e bu ciddi taksimlarında bireyciliğin talep derecesinde ihtiyacı yaraşa esaslandırılan halde teklifte yıldan varladı. Her yıl burayetimize 1-2 ortaça şu imkanetten gelip çıkıp yağmur şaraftan insanı yengelen tuttu. Yani Esmuhan Canlar'ın biterler üstler icazısında belli tuttu. O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirining 2024-yil 3-iyundagi favqulodda vaziyatlarning oldini olish va ularni bartaraf etish bo'yicha hukumat komissiyasining tegishli majlis bayoniga asosan 2024-yil 1-iyuldan 1-avgustga qadar viloyatimiz hududida yong'in xavfsizligini ta'minlash bo'yicha dolzarb 30 kun tadbiri o'tkazilib kelinmoqda. Matbuot anjumani davomida dolzarb 30 kun tadbirining maqsadi va mazmun mohiyati to'g'risida ishtirokchilarga ma'lumotlar berilib, o'tkazilayotgan tadbirlarda aholining faolligini oshirishda albatta ommaviy axborot vositalarining hamkorligi muhim ekanligi tushuntirilib, targ'ibot ishlarida yaqindan ko'makdosh bo'lishlari so'raldi. To'rtko'l tumani Otayurt ovul fuqarolar yig'inida O'zbekiston umumiy uyimiz shiori ostida 3 avlod uchrashuvi tashkil qilindi. Uchrashuv tafsilotlari hozirgi lavhamizda. Boy hayotiy tajribaga ega turmush sinovlarida toblangan yosh ulug' insonlar, keksa nuroniylarning tajribasidan yoshlar tarbiyasida foydalanish, jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni oldini olish, jamiyat rivojini ta'minlash maqsadida O'zbekiston umumiy uyimiz shiori ostida Otayurt ovul fuqarolar hududida joylashgan madaniyat markazida 3 avlod uchrashuvi ma'naviy ma'rifiy tadbiri o'tkazildi. Tadbirni Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi To'rtko'l tuman bo'linmasi rahbari Jonibek Zetti ochib berib, Prezidentimiz tomonidan nuroniylar va yosh avlod vakillariga katta e'tibor berilayotganligini aytib o'tdi. Bunday uchrashuvlar yoshlarimizning kelajagiga ijobiy ta'sir qilishga ishonch bildirdi. Shundan keyin Otayurt mahallasi nuroniy otaxon onaxonlar so'zga chiqib, yoshlarga hayotda o'z o'rinlarini topishda ko'proq bilim olishlari, hunar o'rganishlari kerakligini ta'kidlashdi. Tadbirda tuman Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi To'rtko'l tuman bo'linmasi, fuqarolar yig'inlari raislari, keksalar maslahati guruh rahbarlari, bir nuroniy 10 yoshga mas'ul, nuroniy har bir oilaga mas'ul, tamoyili bo'yicha berkitilgan nuroniylar hamda yoshlar yetakchilari, hamkor tashkilot vakillari ishtirok qildi. Tadbir davomida ushbu hududda ko'p yillar davomida mehnat qilgan nuroniy, otaxon va onaxonlarga tashakkurnoma esdalik sovg'alari topshirildi. Shundan so'ng tuman madaniyat bo'limi xush ovoz xonandalari tomonidan kuy-qo'shiqlar ijro etildi. Kuni kecha Beruniy nasos stansiyalar va energetika boshqarmasida iqtisodiyot obyektlarida favqulodda vaziyatlar ro'y berganda obyekt rahbariyati va qutqaruv tizimlarining harakatlari mavzusida maxsus taktik o'quv mashqi o'tkazildi. Qutqaruv muhofazasi tizimlarini favqulodda vaziyat sodir bo'lganda harakatlar mavzusida maxsus taktik o'quv mashg'uloti o'tkazish maqsadida yig'ib turibmiz. O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri fuqaro muhofazasi boshlig'ining 2024-yil 22-yanvardagi 1-sonli buyrug'i va Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashining raisi fuqaro muhofazasi boshlig'ining 2024-yil 24-yanvardagi 1-sonli buyrug'i, shuningdek, Beruniy tumani hokimi fuqaro muhofazasi boshlig'ining 2024-yil 1-fevraldagi 1-sonli Beruniy tumani aholisini va hududlarini favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish bo'yicha 2023-yilda bajarilgan ishlar va 2024-yildagi asosiy vazifalari to'g'risidagi buyruqining asosiy tadbirlari rejasiga muvofiq Beruniy nasos stansiyalari va energetika boshqarmasidagi o'quv mashqi 5 bosqichdan iborat bo'ldi. Obyektda favqulodda vaziyat sodir bo'lganda obyekt rahbariyatining harakatlari mavzusida maxsus taktik o'quv mashg'uloti o'tkazildi. O'quv mashg'ulotimiz 2 qismda amalga oshirildi. 1-qismimiz nazariy qism, 2-qism amaliy qism. Nazariy qismda obyektda favqulodda vaziyat sodir bo'lganda
obyekt fuqaro muhofazasi tuzilmalarining harakatlari, shuningdek funksional vazifalari va evakuatsiya qilish tartibi aytib o'tildi. Amaliy qismda esa obyektda favqulodda vaziyat sodir bo'lgan vaqtda obyekt navbatchilik qismining favqulodda vaziyatlar davlat tizimiga kiruvchi xizmatlarga xabar berish tartibi, shuningdek obyektda zilzila sodir bo'lganda ishchi xodimlarni evakuatsiya qilish va yarador va jarohat olganlarga birinchi yordam ko'rsatish tartibi, shuningdek zilzila vaqtida obyektda yong'in sodir bo'lganda yong'inni oldini olish va o'chirish amaliy tarzda ko'rsatib o'tildi. Shuningdek obyektda zilzila vaqtida obyektga diversion kuchlar xavf xatar kirib kelganda xavfni bartaraf etish tartibi ham amaliy tarzda ko'rsatib o'tildi. O'quv mashqida Beruniy tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi tezkor bo'linma boshlig'i, tuman favqulodda vaziyatlar inspektori va o'quv mashqi mavzusiga aloqador mas'ul xodimlar hamda gaz ta'minoti, elektr ta'minoti korxonalaridan qo'riqlash, tez tibbiy yordam, sanitariya epidemiologiya asoyishtalik va jamoat salomatligi bo'limlaridan xodimlar va texnikalar ishtirok etdi. 4-ko'l tibbiyot birlashmasiga qarashli tug'ruqxona bo'limida chaqaloqni dunyoga keltirgan onalar uchun ona sutini foydalari haqida tushuntirish ishlari olib borildi. Onaning ko'krak suti bola uchun malhamdir, chunki murg'ak organizmining tug'ilgandan keyingi dastlabki kunlarida oziq moddalar ma'lum darajada ko'proq talab qilinadi. Shu tufayli 4-ko'l tibbiyot birlashmasiga qarashli tug'ruqxona bo'limi shifokorlari tomonidan chaqaloqni dunyoga keltirgan onalarga ko'krak sutida bola hayoti uchun nihoyatda zarur bo'lgan oziq moddalar va vitaminlar mavjudligi haqida doim tushuntirish ishlari olib boriladi. Ona sutini ahamiyati bo'yicha ko'p ishlar olib borilmoqda. Ona sutini ahamiyati bo'yicha birinchidan tug'ruqxona xodimlarimiz hokimlik birgalikda oilaviy poliklinika shifokorlari bilan birgalikda ona suti haqida tushunchalar olib borilmoqda. Har shanba kuni yoshlarni turmush qurayotgan yoshlar bo'yicha tushunchalar berilib, shu bu yoshlarga sog'lig'i haqida meditsina ko'rigidan o'tish haqida sog'lom onadan sog'lom bola buniyat bo'lishini tushuntiramiz. Dunyoga chaqaloq kelgandan keyin birinchi ona sutini his qiladi. Sog'lom bola 10-15 minutdagi ona sutini o'zi izlab boshlaydi. Tug'ilgandan keyin chaqalog'imiz birinchi og'iz taqqanda biz tushuncha beramiz. Og'iz sut birinchidan bu bebaho sut bo'lib, birinchidan bolaning ko'z nurlarini ko'rishni yaxshilaydi, ichak infeksiyalarini oldini oladi, bolaning rivojlanishini, aqliy zaif bo'lmasligini hammasini e'tiborga olinadi. Ona sutini tengsiz mo'jiza ekani qadimdan ma'lum, chunki ona sutini emib ulg'aygan bola kasallikka kam chalinadi, immuniteti mustahkam bo'ladi. Shu va shu kabi ma'lumotlarga ko'p yillik tajribaga ega ginekolog Xadicha Allashukurova o'z nutqida to'xtalib o'tdi. Ko'krak suti afzalliklari bo'yicha navlarni bilishimiz kerakligini sizlarga o'rgatajakman. Bola tug'ilgandan onani qorniga yotqiziladi. Yotqizilganining sababi birinchidan issiqlik saqlanadi, ikkinchidan anani his qiladi. Ko'krak hidini ham, sut hidini ham his qilib boshlaydi. Yarim soatni ichinda bizga ko'krak bilan emizishni yordam berishimiz kerak. Yana bizda 10 qadam bor. Ko'krak suti afzalliklari haqida shu 10 qadam ham hammasi o'rgatiladi. Yana aytib o'tajakmiz. Go'dakni rejalamas, o'z talabiga ko'ra emizish kerak. Qachon emasigasa balani ham moq beraverish kerak. Uni soatiga qarab, yo'q hali soati bo'lmadi, yaqinda emizadim-ku degan gaplarni o'ylamasdan vaqtinda emizish kerak. Bu kabi ijobiy ishlar chaqaloqlar va onalarning salomatligi, rivojlanishi va farovonligini yaxshilaydi. 4-ko'l tumani kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklashish bo'limi tomonidan bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasi o'tkazildi. Galdagi lavhamiz shu haqda. Tuman hokimligi, sektor rahbarlari hamda kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklashish bo'limi hamkorligida o'tkazilgan mazkur yarmarkada tumanda mavjud korxona va tashkilotlar, tadbirkorlik subyektlari va hunarmandlar uyushmasi tuman bo'limi vakillari ishtirok etdi. Men tikuvchilik bilan shug'ullanar edim. Tikuvchilik mashina ham yo'q sababli endi hozir subsidiya asosida mashina olib, o'zim ish faoliyatimni kengaytirib, oilamga daromad olib kelaman.
Band bo'lmagan aholi va ijtimoiy himoyaga muhtoj ishsizlarning bandligiga ko'maklashish maqsadida tashkil etilgan ushbu yarmarkada tumandagi 24 ta korxona va tashkilotlarda mavjud 73 ta bo'sh ish o'rinlari taklif etildi. Natijada unda ishtirok etgan 35 nafar ishsizlardan 13 nafariga bevosita yarmarka vaqtida ishga kirish uchun yo'llanma berildi. Ushbu yarmarka doirasida aholini tadbirkorlikka jalb qilish jamg'armasi mablag'lari hisobidan 3 nafar ishsizlarga gaz plitasi, 1 nafarga kompyuter jamlanmasi hamda 5 nafarga tikuv mashinalari subsidiya tarzida topshirildi. Aholi murojaatlarining o'z vaqtida o'rganilishi va hal qilinishi xalq roziligi yo'lida olib borilayotgan islohotlarning bosh maqsadi hisoblanadi. Bu borada joylarda bir qancha ishlar olib borilib, prezident qarorlarining ijrosi ta'minlanishi yo'lga qo'yilgan. Beruniy tumanida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 500-chi sonli qarori asosida obodonlashtirish korxonasi tomonidan Shumom ovul fuqarolar yig'inidagi Koinotchi ko'chasiga kumshag'al aralashmasi yotqizilib, yo'llar tekislanmoqda. Ko'chamizning ahvoli shunday yomon edi, kirib chiqishimiz qish oyinda qiyin, bolalar o'qishga bora olmay qiynalmoqdik. Biroq tumanimiz hokimimizga murojaat etdik, ko'chamizda ishlab beryapti. Hokimimizga shunday tashakkur bildiramiz, rahmat uni bir ovoz bilan aytdik. Kelib mana ishchilarni soldi ko'chamizga, gaz, svetlarimizni hammasini o'nglab beryapti, salma tartib berajak qoti xudo xolisa mana oldimizga. Hudud aholisiga qishning qirovli kunlarida notekis ko'chalarda harakatlanish ayniqsa maktab o'quvchilari uchun qiyinchilik tug'dirgan. Endilikda aholining bu qiyinchiliklari ortda qoldi. Rayonimizning boshchilari bizlar murojaat etdik, ko'chamizni bir qishda kirib chiqib bo'lmaydi, o'n edi, yomon edi. Shunga bir uzatib beringlar deydik mana. Ba hokimimiz boshchiligida kelib yo'llarimizni shunday asfalt qilib uzatib berishyapti. 52 yaqin xonadon istiqomat qiluvchi ushbu hududdagi 650 metr uzunlikdagi yo'llar endi qishning yog'ingarchilik kunlarida loy, yozning issiq kunlarida chang bo'lmaydi. Oldingi vaqtda mana ko'chamizga kirish chiqish qiyin edi. Bul chiqib oladi, qishda yomg'ir yog'ganda kirib chiqa olmaydi edik. Mana shu mana hukumatimizga tuman rahbarlariga katta rahmat. Mana ko'chalarni tep-tekis qilib, mana simis to'shab berdi. Mana ichimlik suvlari keladi deyapti, mana xudo xolasa ichimlik suvlarini ham yakil shu bizlarning hammasi mana shu bolalarimizning o'zamizning farovonligimiz uchun ishlatilgan ishlar. Albatta qilinayotgan ishlar negizida xalqimizning farovon turmushi va roziligi mujassam. Mahalla aholisi bajarilayotgan qurilish ta'mirlash ishlaridan xursand. Beruniy tumanida biz bir bo'lsak, yagona xalqimiz, birlashsak vatanimiz shiori ostida ma'naviyat festivali bo'lib o'tdi. Festivalning ilk manzili Beruniy ovul fuqarolar yig'inidagi madaniyat markazida ma'rifat targ'ibotchilari bilan uchrashuv va konsert dasturi bilan boshlandi. Bugun Beruniy tumanida ma'naviyat festivali start oldi. Biz bunda Barkamol Avlod bolalar maktabi hunarmandchilik yo'nalishi to'garak rahbarlari o'zimizning qo'l mehnatlarimiz bilan qatnashmoqdamiz. Bu festivalda biz o'z hunarmandchilik mahsulotlarimiz bilan qatnashishimizning sababi hozirgi yoshlarga ota-bobolarimizdan qolib bizgacha yetib kelayotgan hunarmandchilik va zargarlik yo'nalishini hozirgi yoshlarimizga o'rgatish. El suygan ziyoli yozuvchilar, shoirlar, aktyorlar va aktrisalar ishtirok etgan bu festival xalq kayfiyatini yanada ko'tarishga hamda chekka hudud aholisining madaniy dam olishiga xizmat qildi. Ma'naviyat festivali ishtirokchilari kunning ikkinchi yarmida Beruniy tumanidagi Maxtumquli ovul fuqarolar yig'inida bo'lib, turli millat vakillarining chiqishlari, rassomlar ko'rgazmasi, she'riyat shaydolarining aytishuvlarini kuzatishdi. Maxtumquli ovulidagi namunali, ma'rifatli, sportchi va tadbirkor oilalar bilan tanishib, ularning erishgan yutuqlaridan bahramand bo'lishdi. Kitobxonlikni targ'ib qilish, sport bilan shug'ullanish, milliy qadriyatlarni yoshlarga o'rgatish, shuningdek, tomorqa madaniyatini rivojlantirishda namuna bo'layotgan o'z tajribalarini keyingi avlodga o'rgatayotgan oilalarning turmushi, mehnat yo'li barchada katta taassurot uyg'otdi.
Mahallada bir ko'cha misolida ma'rifatli xonadonlarni tashkil etish, bu orqali barcha xonadonlarda ushbu tajribani joriy qilish bugungi kunning ustuvor vazifalaridan biri sanaladi. Kun davomida chekka hududlarda bo'lib o'tgan bayram tantanalarining kechki dasturi, ya'ni gala-konsert tuman aholisi va el suygan san'atkorlar bilan birga ko'tarinki kayfiyatda bo'lib o'tdi. Yoshlar oyligi doirasida Shimoliy G'arbiy harbiy okrug miqyosida O'zbekiston yoshlar ittifoqi bilan hamkorlikda yosh harbiy xizmatchilar o'rtasida eng yaxshi yosh kitobxon tanlovining ikkinchi bosqichi bo'lib o'tdi. Unda Urganch va Nukus garnizonlaridagi harbiy qismlardan jami 6 nafar yosh harbiylar kitobxonlik bo'yicha bellashib, aqlu zakovatini, kitobga bo'lgan mehru muhabbatini namoyish etishdi. Qadimiy va betakror diyorimizda yetishib chiqqan buyuk alloma, adib va mutafakkirlarimizning boy ma'naviy merosini umumbashariy qadriyatlari, madaniyati, dunyoviy va diniy ilm-fan taraqqiyotiga ulkan hissa qo'shgan ulug' ajdodlarimizning noyob asarlarini asrab-avaylash, kelgusi avlodlarga bezavol yetkazish, ularning nodir merosini, ibratli hayoti va ijtimoiy faoliyatini har tomonlama chuqur o'rganish va targ'ib etish, yosh harbiy xizmatchilarni o'zlikni anglash, milliy va umuminsoniy qadriyatlarga hurmat ruhida tarbiyalash, ular o'rtasida kitobxonlik madaniyatini keng ommalashtirish maqsadida o'tkazilgan tanlov harbiylarning kitoblarga mehri bo'lakcha ekanini namoyon etdi. Bu mahsulotlar o'tgan kunlar asari hisoblanadi. Qizg'in bahs-munozaralarga boy o'tgan tanlovda o'zbek adabiyoti bilimdoni, jahon adabiyoti bilimdoni, buyuk mutafakkir va adib hamda she'riyat shartlari yosh kitobxonlarni kitob mutolasiga bo'lgan cheksiz muhabbatini sahnada yoritib, harbiylarning kitobsevarligini ochib berdi. E'tiborlisi, ushbu tanlovda yaqindagina saflarni to'ldirgan muddatli harbiy xizmatchilar ham ishtirok etib, kuchli raqobat muhitini ta'minlab turdi. G'oliblarga harbiy okrug qo'mondonligining faxriy yorliqlari va kitoblar jamlanmasi hadya etildi. Harbiy okrug bosqichida g'oliblikni qo'lga kiritgan harbiy xizmatchi endilikda Mudofaa vazirligi miqyosida bo'lib o'tadigan navbatdagi final bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Eslatib o'tamiz, eng yaxshi yosh kitobxon tanlovining yakuniy bosqichi avgust oyida bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. G'olib va sovrindor bo'lgan ishtirokchilar Mudofaa vazirligi rahbariyati tomonidan lavozim okladining 175-50 barobarida pul mukofotlari bilan taqdirlanishi belgilangan. Haj safaridan qaytgan 4 kunlik yurtdoshlarimiz tantanali ravishda kutib olindi. To'rtko'l tumanidan bir guruh yurtdoshlarimiz bundan bir oy oldin haj ziyoratiga yaxshi niyatlar ila yo'l olishgan edi. Muqaddas ziyorat safari nasib etgan yurtdoshlarimizni yaqin insonlari To'rtko'l tuman markazida joylashgan Mulla Jumaboy jomi masjidi oldida kutib olishdi. Bir oy oldin mana shu maskandan, ya'ni To'rtko'l tumanidagi Mulla Jumaboy jomi masjidi oldidan to'rtko'llik hojilarimiz haj ibodatini qilish uchun Saudiya Arabistoniga jo'nab ketgan edi. Mana barchamiz sog'-salomat bugun bir oydan keyin o'zimizning vatanimizga, o'zimizning diyorimizga sog'-salomat hojilarimiz haj ibodatlarini to'liq ado qilib qaytishdilar. Barchalari sog'-salomatlar. Mana shu haj ibodatlarini qilish davomida muhtaram yurtboshimizning boshchiligida, muftiy hazratlarining boshchiligida tashkil qilingan Saudiya Arabistonidagi hojilarga qilingan sharoitlardan biz hojilar albatta mamnunmiz. U joyda hojilarimiz Baytulloh atrofida turib, yurtimiz osoyishtaligi, tinchligi, farovonligi uchun ko'plab duolar qilindi. Oliy niyatlarini amalga oshirgan hojilarimiz yurt ravnaqi, xalq tinchligini so'rab qo'llarini duoga ochishdi. Ayni kunlarda 100 minglab o'g'il-qizlar yozgi ta'tilni oromgohlarda o'tkazishmoqda. Navbatdagi lavhamiz To'rtko'l tumanidagi Oq kabutar bolalar dam olish va sog'lomlashtirish maskanidan tayyorlangan. Ushbu maskan mavsum davomida yuzlab o'g'il-qizlarni yoz ta'tilini maroqli o'tkazish uchun eng yaxshi manzil bo'lib, oromgohda o'quvchilarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish maqsadida madaniy tadbirlar, sport musobaqalari har kuni tashkil etilmoqda. Mamlakatimizda yong'in xavfsizligini oldini olish bo'yicha dolzarb 30 kun tadbiri doirasida oromgohda ham uchrashuv tashkil qilindi. Vazirlar Mahkamasining tegishli qaroriga asosan To'rtko'l tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tomonidan yong'in xavfsizligini ta'minlash bo'yicha 1-iyuldan 1-avgustgacha dolzarb 30 kun tadbir o'tkazilmoqda. Bunda 5 ta vazifa yuklatilgan. Birinchi vazifa yong'in xavfsizligini ta'minlash, ya'ni oromgohlarda yong'in xavfsizligini ta'minlash. Ya'ni bu tadbirda asosan Oq kabutar bolalar sog'lomlashtirish oromgohida bugungi tadbirimiz o'tkazildi. Bu oromgohda har bir smenada 160 nafar
o'quvchi tarbiyalanadi. Bundan tashqari yong'in xavfsizligi, ya'ni yong'in xavfsizligini ta'minlash maqsadida favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tomonidan kecha kunduz navbatchilik olib borilmoqda. Hamda bu tadbirni o'tkazishimizdan maqsad oromgohlarda yong'in xavfsizligini ta'minlash hamda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yong'inlarning oldini olish hamda yong'in bo'lgan paytda harakatlarni ko'rsatishdan iborat bo'lib hisoblanadi. Endi oromgohda ishchi xizmatchilar hamda o'quvchi yoshlar bilan profilaktika tushuntirishlar olib borildi. To'rtko'l tumani favqulodda vaziyatlar tomonidan Shoraxon ovul fuqarolar hududida joylashgan. Oq kabutar bolalar dam olish va sog'lomlashtirish oromgohida o'tkazilgan. Maxsus o'quv mashqida dastlab xodimlar tomonidan yong'in qutqaruv bo'yicha bolalarga tushunchalar berildi. Shundan keyin bolalar ishtirokida turli qutqaruv jarayonlari bo'yicha tanlov ham bo'lib o'tdi. Navbatdagi lavhamiz Beruniy tumanidagi rohat bolalar dam olish va sog'lomlashtirish oromgohidan tayyorlangan. Ushbu oromgoh Yo'ldoshev va Dilbar xususiy sanatoriyasiga qarashli 2 qavatli binoda tashkil qilingan. Joriy yilning 4-iyun sanasidan rasman ish faoliyatini boshlagan maskan mavsum davomida 5 ta smenada 500 nafar bolani qabul qilishi rejalashtirilgan. Oromgoh binosida bolalar uchun yumshoq ko'rpa yostiqli yotoqxona, dam olish xonasi, sport maydonchasi, har kuni 4 mahal ovqatlanishlari uchun oshxona, birinchi tibbiy yordam uchun dori-darmonlar mavjud tibbiyot xonalari tashkil etilgan. Asosiysi oromgohda amaldagi sanitariya qoidalari va me'yorlariga amal qilinishi, oziq-ovqat mahsulotlaridan zaharlanishning oldini olish bo'yicha muntazam ravishda Beruniy tumani sanitariya-epidemiologik osoyishtaligi va jamoat salomatligi bo'limi tomonidan kuzatib boriladi. Oromgohda sanitariya-epidemiologiya jamoat salomatligi bo'limi tomonidan bolalarning orasida yoz oylarida dam olish vaqtida har xil yuqumli ichak kasalliklari, undan tashqari ovqatdan zaharlanishlarning oldini olish maqsadida sanpin talablariga javob berish bermasligini har bir biz bolalarning smenasi tugaganda, tugashdan oldin bu shu yerda nazorat ishlari olib boriladi. Shu nazorat ishlari olib borilgan vaqtida biz yotoqxonaga har bir bolaning yotoq joylarindagi holati, dam olish xonalarindagi holati, keyin mana sport bilan shug'ullanish joylarida, keyin madaniyat va ma'rifat xonalarida ham oshxonalarida nazorat olib boriladi. Oshxonalarindagi nazoratimiz biz ovqatning sifati, berilayotgan har bir balaga berilayotgan ovqatlarning sifatlarini aniqlashimiz uchun biz bakteriologiya laboratoriyasini ham sanitariya gigiyena laboratoriyalariga parallel ravishda biz tayyor mahsulotdan hamda tayyorlanadigan oziq-ovqat mahsulotlaridan parallel ravishda namunalar olamiz. Bundan tashqari shu har kun tayyorlangan bu tushlik paytidagi tayyorlangan ovqatdan ham kechki paytdagi tayyorlangan ovqatdan ertalabki nonushtaga tayyorlangan ovqatlardan bu probalar olinib shu yerning o'zida bu sovutgichlarda bir kun bir sutka mobaynida saqlab qo'yiladi. Bu brakeraj deb aytiladi bizlarning tilimizda. Shu brakerajlar olinib shu neda tibbiyot xonasida saqlanib turiladi. Shuni ham ta'kidlash joiz, ichimlik suvidan namunalar olinib, sanitariya gigiyena laboratoriyasi hamda bakteriologiya laboratoriyasida tahlil qilib boriladi. Shuningdek, bolalar o'rtasida ovqatdan zaharlanish va har xil yuqumli ichak infeksiyasi kasalliklari to'g'risida tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Tomorqadan samarali foydalanish, unda yetarlicha daromad olishni yaxshi bilgan shimomlik dehqonlar bir yilda 2 marotaba hosil olishni yo'lga qo'ygan. Bu yilgi bahor mavsumining yaxshi kelishi qishloq xo'jaligi mahsulotlarining bir maromda yetilishini ta'minladi. Beruniy tumani Shimom ovul fuqarolar yig'inida Sayxunobod tajribasi asosida ixtisoslashtirilgan xonadonlarda 2-chi hosil olish uchun ekish ishlari boshlab yuborilgan. Bobomurod Saparbayevga hudud hokim yordamchisining tavsiyasi asosida poliz ekinlarini urug'ini ekish ishda yordamchi uskuna, ya'ni CLK olish uchun 5 million so'm miqdorda kredit ajratildi. Orasini jasantidan qo'yib tashidi buni. 8 santdan tashadi. 8 santdan. Endilikda bu uskuna yordamida 10 turdagi urug'larni ekish imkoniyati mavjud. 2 gektar 10 sotik yerimiz bor. Hozirda 10 sotik joyiga yashil ekvatorimiz. Shu apparatda 20 sotik joyini piyoz ekib qo'yib, qo'lda egildi. Ertabahorda
Allah'a şükür yaman emez. Hazırca neticeler yaxşı olup durdu. Sularımız mol olup durdu. Bu aparatka kesek. Bunu ben YouTube'da gördüm. Köpçülük adam iyi gördükken. Şuna bize bir kızıkış bildirip bu yaktan bir yaktan soruşturduk adamlardan. Taşkent'ten bağırı bağıp kaydık bu nesene. Bir yaş olarak hem çüntürüp aydı. Nereden işte bir şeytanı, kayıtı, şeytanı. Şuradan yürenip, körüp. Bir iyi kuru atırmız mı da kuzak ilese. Bundan maksat, kol işini kemetiriş, mehnetsel yengilleştiriş maksatında kılınan atırgan nesela bu. Hozirda g'alladan bo'shagan maydonda sabzi ekish ishlari olib borilmoqda. Bu yangi uskunani ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib qiziqish bildirib xarid qilgan Bobomurod Saparbayev qo'l mehnatini yengillashtirishga erishdi. Urug' ekishda ham kamida 4-5 nafar oila a'zolari ishtirok etadigan ishni bir uskunaning o'zi bajaradi. Tomorqa madaniyatini yanada oshirishda bunday yangi texnologiyalarning kirib kelishi dehqonlarning ishini yanada osonlashtiradi. Haftanoma dasturi orqali sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz aynan mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.